18. bob. Bundan keyin ulug' saltanat sohibi boshqa bir farishtaning osmondan tushayotganini ko'rdim. Uning ulug'vorligidan yer yuzi yorishib ketdi. U kuchli bir nido bilan bunday dedi. Vayron bo'ldi. Vayron bo'ldi buyuk Bobul. U jinlarning makoni, har turli yomon ruhning panohi, har qanday murdor va manfur qushning panohi bo'ldi. U barcha xalqlarga o'zining qaynoq fohish zino sharobidan ichilgan edi. Yer yuzi podsholari u bilan zinokorlik qilgan edi. Yer yuzi savdogarlari uning safolari u dabdabalardan boyib ketdilar. Shu payt osmondan boshqa bir ovoz eshitdim. U dediki: "Ey xalqim, bundan chiqib keting. Sherik bo'lmang uning gunohlariga, duchor bo'lmangda balolariga. Ko'kkacha borib yetdi-ku uning gunohi. Xudo esladi uning nohaqliklarini. Bobil sizga qanday sazo bergan bo'lsa, siz ham unga shunday sazo bering. Qilmishiga yarasha unga ikki barobar sazo bering. O'zi tayyorlagan selabadan ikki barobar to'ldirib unga ichiring. U naqadar kikkayib dabdaba surgan bo'lsa, unga shu qadar azob va g'am g'ussa orttiring. U o'zicha til emas, men malikaman. G'am g'ussa ham ko'rmayman." deb aytdi-ku. Shu bois uning taqdiridagi baloyu ofatlar, o'lim, g'am, g'ussayu qahatchiliklar bir kunning o'zida qopajak. U o'tda yoqilib kul bo'lajak. Qudratlidir uni hukm qilguvchi Xudoyi Taolo. Bobil bilan zino qilib, kayf safo surgan yer yuzi podshohlari undagi yong'in tutunini ko'rib, uning holiga bo'zlab yig'laydilar. Bobilning azob uqubati dahshatidan qo'rqib, uzoqda turib deydilar: "Voy! Sening holingga voy! Ey buyuk shahar, mustahkam Bobil! Bir soatda yo'q senga jazo keldi." Yer yuzi savdogarlari ham uning holiga yig'lab, motam tutadilar. Chunki ularning mollarini endi hech kim sotib olmaydi. Oltin, kumush, javohirot va marvaridlar, atlasu, shoyi, arg'uvonu, qirmizi gazlamalar, har turli xushbo'y yog'ochlar, fil suyagidan yasalgan har xil buyumlar, eng qimmatbaho yog'ochdan, misdan, temirdan va marmardan yasalgan turli buyumlar, dolchin, atirlar, xushbo'y tutatqilar, moylar va smolalar, sharob, zaytun yog'i, sarapun va bug'doylar, qoramol va qo'ylar, otlaru aravalar, shuningdek odamlarning jonini ham, tanini ham sotib oladigan boshqa hech kim bo'lmaydi. Sen jondan yaxshi ko'rgan mevalar qo'lingdan ketdi. Butun davlat u shavkating nom-nishonsiz yo'q bo'lib ketdi. Bu mollar bilan savdo sotiq qilib boyib ketgan savdogarlar Bobilning azob uqubat dahshatidan qo'rqib uzoqda turganlaricha yig'lab, zorlab deydilar: "Ahvolingga voy, voy! Shoyi, atlas, qirmizi kiyimlar ila yasangan, oltin, javohirot, marvaridlar ila bezangan buyuk shahar, shunday boyliging bir soatda yoq yo'q bo'lib ketdi." Har bir darg'a, kemachi va kema yo'lovchisi, dengizda savdo sotiq qiluvchilarning hammasi uzoqda turganlaricha shahardagi yong'indan o'rlayotgan dutga qarab: "Qanday shahar bu, buyuk shaharga o'xshaydi!" deb faryod chekardilar. Ular boshlariga kul sochib, faryod chekib, ingrab dod solardilar: "Voy holingga, voy, ey buyuk shahar!
Dengizdeki kemalarga ega bo'lganlarning hammasi sening qimmatbaho qo'llaringdan qo'ygan edi. Endilikda u bu soatda yo xarobaga aylandi. Shodlaning uning holiga, ey osmon, ey aziz muqaddaslar, havoriylar u nabiylar. Zero Xudo uni hukm qilib o'chingizni oldi. Keyin kuchli bir farishta tegirmon toshiga o'xshash katta toshni ko'tarib dengizga uloqtirdi da shunday dedi. Mana shunday shiddatla ulab tushguvsi buyuk shahar Bobil. Endi u aslo qat ko'tarmas. Changchilar, ashulachilar, naychi yusurnaychilar ovozi endi eshitilmas sendi. Endi san'at ham, san'atkor ham sendan chiqmas. Tegirmon charxining tovushi ham aslo eshitilmagay sendi. Endi chiroq ham senga shumla sochmas. Kiyov bilan kelinning ovozi ham kelmagay sendan. Savdogarlaring yer yuzining katta alyonlari edi. Sehrgarliging bilan butun xalqlar aldangan edi. Payg'ambarlar, aziz muqaddaslar va yer yuzida o'ldirilganlarning hammasining qoni Bobildan topildi.